kirib olgandayin shayton diliga. Hech shirin so'z kelmas burro tiliga. Aylanib bo'lishgan nafsining quliga. Mazlumni zulmga solgan odamlar, iymondan ayrilib qolgan odamlar. Juda ham ajoyib, ta'sirli qo'shiq chiqibdi, rahmat o'rto. Shunaqa gaplar. Zo'r o'rto. O'rto, shuning uchun uydagi atirgulni esdan chiqarish kerak emas. Hurmat qilish kerak, yaxshi ko'rish kerak, sevish kerak. Uydagi atirgulni baribir hidi boshqacha bo'ladi. Ajoyib o'rto, ijodingga omad. Rahmat. Endi menga ruxsat. Bo'ldi. To'xta o'rto. Endi senga do'stona maslahat. Do'st ochib gapiradi, bilasan. Hozir bitta yaxshi gulni olasan, gul do'konga borib, chiroyli zo'ridan. Chiroyli kayfiyatda uyga borib, ayolingga berasan. Chiroyli atirgul bo'lsin. O'sha atirgullarni berib, kerak bo'lsa uzr so'ra. Shu atirgul uydagi atirgullarimiz, bizani ayollarimiz bizga kelajak avlod hadya qiladigan, bizani nima deydi, issiq sovug'imizdan xabar oladigan, bizga shahzodalar tug'ib beradigan o'sha ayollarimiz, atirgullarimiz bo'ladi. Bunaqa yurish senga yarashmaydi o'rto. Axir oting katta hojilardan, imomlardan edi. Isming Yusuf. Yusuf isminga yarasha hayot kechir o'rto. Atirgulingni oldiga bor. Rahmat. Albatta o'rto, hozir boraman. Sog' bo'l. Rahmat o'rto. Omon bo'l o'rto. Xo'p. Uyimizdagi atirgullar baribir boshqacha. Aka, yuring shu do'konga kiraylik. Sizga kiyim olardik. Ha, pochcha kiraylik. Rangimdan ko'ra bozor uchar qilaylik. Yuring, pochcha. Yuring. Yuring, ko'rib chiqamiz. Murod aka, qarang. Qarang, sizga to'g'ri kelsa kerak mana shu rangi. Ha, pochchajon, kiyib ko'ring, sizga juda ham yarashadi. Voy pochcha, juda ham chiroyli turdi. Ay, yo'g'e, qo'ysang-chi. Mana bunisi-chi. Ko'ring-chi, bu ham yarashdi. Ha, menga qaralaring, undan ko'ra uyga bozor o'char qilaylik. Kelasi safar. Ola qoling. Ola qoling, shu safar turasiz. Kelasi safar. Narg'i oyligimni albatta olamiz. Bo'pti, qani yuringlar, ketdik. Boshqa safar kelamiz. Dada. Ha. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Thank you.
Ayollaringiz o'qilab qo'yingmi? Yaxshi ko'r. Kesganda ham güzeller Qoşu közün süzganda ham güzeller Öz yoliga salganda ham güzeller Uydagi yar sarishtangni yig'latma Yolg'on yorga berma aqlu hayoli Sarob jillasiga solma kali Tengni yig'latma Yig'latma, yig'latma Yig'latma, yig'latma Yaniz uchun rahmat. Borizga shukr. Bolalaringizni meni yolg'iz qoldirmaganingizga shukr. Xalqa hammasi yaxshi bo'ladi. O'zimiz uyalamiz. Masa qilib yashaymiz. Siz, men, bolalaringiz. Bolalarni o'qitamiz. Yonimizda bo'lsangiz bo'ldi. Faqat bizni tashlab ketmang.
boşsuz. Siz gitsiz men chidolmayman. Erkek kişisiz, oyla... Oylamaz. Kechir onasi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bu dunyoda erkak kishini boshida hamma narsalar bo'lar ekan. Ko'chadagilar ko'chada qolib ketdi. Hammasi o'tkinchi ekan. Oila esa muqaddas. Eskilar aytishadi-yu, otaylani baribir qo'zg'ida topadi deb. Men ham qaytdim. Oila baribir birinchi o'rinda ekan. Kechirdim onasi. Rahmat onasi. Kechirganlaring uchun. Endi bugun bir qo'l bola qilib osh qilaman. Oilaviy mazza qilib yeymiz. Xo'p. Unda men sizga sabzalarni archib beraman. Qani yuring dadasi. Seni hech qachon tashlab ketmayman. Asal qizim, seni yaxshi ko'raman. Oyjon. Xo'p, tuxum qovurib beraman, xo'p? Xo'p. Assalomu alaykum. Voy bolam. O'zim onajonim. Onagining o'rgilsin. O'zim mehriboni. Bolam. Sog'inib ketdim-u sizni. Meni ko'yildim sezadida. Tuzumsiz? Meni ko'yildim sezadida bolam. Sezdingizmi kelishimni? Sezdim albatta. Onajon, mana mana shu chiroyli gullar sizga. Voy, menga gul olib keldingiz, rahmat. Men juda ko'p gul oldim. Meni qo'y. Ayolingga ber shu. Oyjon. Qara, dadang keldi. Dadangga ishqilib yo'qolaman. O'zim oyjonim. Siz har doim menam go'zalsiz. Rostdanmi? Dadam sizni yaxshi ko'radilar. Dadamni juda ham sog'indim. Tanini ko'ynini ol bola. Xudo xolisa uyimizga yangi mehmon keladi. Yo'q. O'zi qayerda Shohida? Uyda. Shohida? Sen mana shu yerda tur, men hozir o'zim jo'nataman oldinga. Xo'p. Hozir.
Shohida? Shohida? Ala, bajon. Men senga nima dedim? O'g'lim keladi dedim, kutirishini qara. Kel, bor. Bor, bola. Bor. Baxtini qarshila. Yo'q, sen to'xta. Mayli. Biz ularga xalaqit qilmaylik, qizim. Ha. Qo'sha qarishsin, iloyim. O'zim o'taday jonim. İlahi, orkamda kalıyorlar bana. Yürü, çay içeceğimiz yürü. Narsam bor. Boylik, uy, pul. Lekin baxt bo'lmasa, oila to'la bo'lmasa, bularning nima keragi bor? Hayot insonga bir marta beriladi. Baxtli yashash hammani o'z qo'lida. Opajon. Bo'y, siz bo'lmasangiz, jiyanim bo'lmasa, men uchun bir motam qona. Opajon, sizni albatta olib kelaman. Siz kelasiz. Axir, ona o'rnida onasiz-ku, opajon. Qo'ng'iroq qilmasam bo'lmaydi. Alo. Tuzumsan, charchamayapsanmi? Yaxshi, rahmat opa. Yaxshimisiz? Rahmat, uka jonim, bormisan? Ha. Tuzumsiz opajon? Ha, Allohga shukr, rahmat. Siqilmay o'tiribsizmi? Rahmat, uka. Opajon? Ha, kiyinib turing jiyanim bilan. Hozir borib sizni olib kelaman. Yo'q, uka jonim, boraman. Opajon,
آخر آنم ورنه دانست که سس که مسیز من اولمیم من وای نیه اونا که دیسن کلند قولدن کم چای چده کم سوچیدی که بارد زمو که جانم اوزم ما پا جانم خواب که جانم خواست بارم کلور خواب بولم سلر وقتی یه شسیلر مینم خورسم بولم
Ay canım, bırak sizi yaş korama. Cigarımı bolası, bu yeni gücünmez. Sen boş kaçasın. Ben bunu yaşı bilemem. Seni uzun gitti kıyamam. Bolaliginden yaş korardım. Kari, biz hem katta bu kaldı ya. Kız yengem katta bu kaldı. Xudo xolisa, o'zingni avaylab asrasang, uyimizga to'rmicha sog' mehmon keladi. Xudo xolisa, aycha. Mayli, siqilma, hech narsaga siqilma. Bu dunyo o'tkinchi bo'lib, xudo xolisa hammasi yaxshi bo'ladi. Juda ham xursandman, aycha. Juda ham xursandman. Shohida. Yusufim seni yaxshi ko'radi, bola. Men ham yaxshi ko'raman, oyijon. Sizni birinchi bo'lib sizni yaxshi ko'raman. Yusufni onasi bo'lganim uchun yaxshi ko'rasan-da. Uzr, oyijon. Ro'molingizni buzib qo'ydim, uzr. Rahmat, bola. Ol kiygan gullarini qara. Qarang gullarni chiroyliligini. Bilasizmi, oyijon? Aslida bu gullar siz uchun, oyijon. Chunki siz menga shunaqa yaxshi o'g'il tug'ib bergansiz, o'zim oyijonim. Qizim, keldi. Dadangga qarashyapsanmi? Ha. Bo'ylaringga bo'y tumar. Oyijon. Xushxabar. Yo'q-e. Qanaqa? Yengili, xushxabar, yengili. Qizim. Shunda, ha? Choydayni, piyolani, nonlarni olib chiqdim. Sochlarni ham olib chiqib qo'ygin, bor bo'ladi. Bo'ladingiz-a? Chiqa qolyapsan, qizim o'zim. Bola jonimdan. Bejon. Bilasizmi? Qizimga dollar topilibdi. Yo'q. Xudoga shukr. Ey Xudo, o'zingga shukr. O'zingga shukr. Qarang, shuncha yil kutgandim, oyi. Xudo xolasi hammasi yaxshi bo'ladi. Iloyim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Orqamda qolasizlar. Ilohim. Zo'r o'tsam berasiz, Xudo xolasa. Yaxshi o'tadi, bola, qo'ylaman. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Yaratganning o'zi mehribon. Xuddi o'ziga mos donor. Xuddi o'zimiz kutgandek. Kerak bo'lsa jonimni beraman, ona. Qizim operatsiyasi uchun. Xudo xolasa. Bola, go'sht yedamlagin. Bor, bola. Ha, bo'ldi. Hozir. Oshimizni yeylik. Bor, bola. Xo'p, bo'ladi, hozir. Yaxshi ko'rim ayolim, ona. Albatta. Onajon, Xudo xolasa. Bola. Hech qachon unutma. Oila, farzand muqaddas. Buni hech narsaga alishtirib bo'lmaydi. Buni esdan chiqarma, jon bolam. Yaxshiyamki, onajon. Kech bo'lsa ham tushunib yetdim. Ichadi-ku ana. Kechdan ko'ra kechdi. Xudoga shukr. Xudoga shukr. Onajon. Xudo xolasa. Bu yog'iga xursandchilik keting, xursandchilik. Nasib qilsa mana, singlimni to'yi yaqin, ukamni to'yi yaqin, Xudo xolasa. Shunaqami, oyijon? Xudo xolasa. Qog'ozda dardlarim aksi namlanar ko'zlarim kuyga solganda tuproqdek sochildi sabrim kosasi mazlumlar yiqilib ohlar urganda dunyoning boyligi kerakmas unga birgina shirin so'z gadosi asli nokaslar maytaftidan mast bo'lganda panoh so'rab yangrar mazlumlar ohi Mushning mushlari og'ir bo'larkan Har bosgan qadaming ostida tikan Azobning bir tuni men kechaykan Bariga bardoshlar berarkan ayol Og'rir ranjitsalar u nozik ko'nglin Daryoni to'ldirar yoshlamang ko'zin Tunlar
farzandining dardiga shifo so'rab osmonlarga ocharkan qo'lim. Men o'zimga o'zim tayyorlab yesam, keyin ham nima qiladi? Nabiralarim hovlida o'ynab, yugurib yurishini men xohlamaymanmi? Ko'rdingmi? Mana senga. Qo'chib qolaman. Mana. Husnining rangi o'charkan, armon ham bir kuni baxtni kucharkan, lablarin tishlaydi bariga chidab, qachon baxtning humo qushi ucharkan. Ey hayot, tinglagin so'zlay bir nafas, jim turib quloq sol nolamga beyot. Qaragin dunyo tar go'yo bir qafas, yuragim mahura uzundan uzun. Mazlumlar xursand kuyga solganda tuproqdek sochildi sabrim kosasi, mazlumlar yiqilib ohlar urganda.